Majburiy ijro byurosi tomonidan aholi va mulkdorlarning qarzdorliklarini o'z vaqtida undirilishi yuzasidan qonuniy harakatlar olib borilmoqda. Ammo ular gohida mushtumzorlarga duch kelishyapti va jabrlanayotganlar ham bor. Misol uchun Surxondaryo viloyatining Sho'rchi hamda Jarqo'rg'on tumanlarida majburiy ijro byurosi ijrochilariga tan jarohatlari yetkazilgan. Batafsil muxbirimiz lavhasida. 21 may kuni byuroning Sho'rchi tuman bo'limi davlat ijrochisi ish yurituvida bo'lgan Deno tumanlar aro sudining qarori yuzasidan qarzdor Sho'rchi Muhammad Zohid fermer xo'jaligidan undiruvchi Oqtut ko'klami foydasiga 7,816,000 so'm qarzni undirish uchun fuqaro Choriyevning G'armaqo'rg'on mahallasidagi yashash xonadoniga boradi. Davlat ijrochilariga faol qarshilik ko'rsatgan Choriyev va uning yaqin qarindoshlari kuch ishlatishadi. Hatto qarzdorning akasi qo'liga pichoq olib, davlat ijrochisiga tan jarohati yetkazmoqchi bo'ladi. Oqibatda qarzdorlikni undirish bo'yicha ijro harakatlari yakuniga yetmay qoladi. Xuddi shunday 22 may kuni esa Jarqo'rg'on tuman davlat ijrochisi Mustafa Qulov va Qulliyevlar ham Elbegi Diyori fermer xo'jaligi rahbari Mingli Muratovning yashash xonadoniga ijro harakatlarini amalga oshirish uchun borishadi. Shu o'rinda qayd etish lozim, majburiy ijro harakatlari tayinlangunga qadar qarzdor bir necha bor ogohlantiriladi. Masalan, so'z yuritayotganimiz ushbu holatda ham fuqaroga SMS xabarnoma yuborilib, rasmiy ogohlantirish xatlari bilan tanishtirilgan. Biroq shunga qaramay ijrochilarga qo'pol ravishda qarshilik qilib, qonun buzilishi sodir etilgan. Aslida o'sha fermer xo'jaligiga nisbatan davlat boji undirish bo'yicha chiqqan sud qarori bo'yicha uni bir necha bor ogohlantirganmiz. U to'lamasdan bosh tortib kelgan sababli o'sha kuni ham unga o'sha davlat bojini to'lamasa bo'lmasligi tushuntirilganda u noto'g'ri tushunib haqorat qilib to'sqinlik qilishlar, to'sqinlik qildi ijro harakatlariga. Natijada biz tan jarohati olib, ijro harakatlari amalga oshirilgan yo'q. Sud qarorlari ijrosini ta'minlash gardaniga yuklatilgan davlat xizmatchisi qonun doirasida o'z vazifasini bajarmoqda. Xo'sh, biz fuqarolar ularni nima uchun yovdek qarshi olyapmiz? Alaloqibat bu o'zimizga zarar bo'lishini nega vaqtida anglamayapmiz? Mazkur holatlar yuzasidan viloyat majburiy ijro boshqarmasi ichki xavfsizlik ta'minlash inspeksiyasi tomonidan xizmat tekshiruvlar o'tkazilgan va belgilangan tartibda xulosalar rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar viloyat prokuraturasi organlariga berilgan. Va mazkur holatlar yuzasidan viloyat prokuraturasi organlari tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari o'tkazilmoqda.